Salom, qizlarjonlar! Kim Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lmoqchi bo'lsa, birinchi katalogimizni, 2026-yil birinchi katalogimiz 25 yanvargacha a'zo bo'lib qo'yamiz. Shunda sizlarga sovg'aga, qaranglar, beauty kollagen va omega 3, 6, 9. Qaranglar, qanaqa qimmatbaho sovg'a keladi. Sovg'ani narxi 2298 rublga keladi. Siz birinchi katalogdan 1500 rubllik zakaz qilasiz, ikkinchi katalogdan 1000 rubllik va ikkinchi katalogdagi sovg'a qo'shimcha 1 rublga keladi sizga. Beauty kollagen bu nima degani? Beauty kollagen bu bizni sog'lig'imiz, chiroyliligimiz, go'zallashligimiz, yoshligimiz qaytarib beradi. Beauty kollagen ichi o'zi beauty emas, вообще kollagen organizmga kerak bo'ladi. Odam organizmi yoshi katta bo'lgan sari kollagen kam ishlab chiqarib boshlaydi. Shuning uchun kollagen ichib turishimiz kerak. Omega 3, 6, 9 gapirmasa ham bo'ladi, hammaga omega kerak. Hech kim har doim baliq, kunda baliq iste'mol qilmaydi. Shuning uchun baliq norma omegasini normaga keltirish uchun обязательно ichishimiz kerak. Shuning uchun shunaqa zo'r sovg'alarga ega bo'lmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, Faberlic kompaniyasida yaxshi ko'rsa, shu narsalarini ishlatib yurgan bo'lsa, основной ishlatadigan narsalari bizniki mana uy jihozlari, порошок larimiz, gellarimiz, pastalarimiz, har xil narsalarni ishlatamiz. Shundan hammasidan ishlatib yurgan bo'lsangiz, o'zingizga yoqsa, Faberlic kompaniyada ishlamoqchi bo'lsalaring yoki 20 foizli chegirmada o'zlaring uchun mahsulot sotib olmoqchi bo'lsalaring, hozir registratsiya qilamiz va shu sovg'alarni bor yo'g'i 1 rublga olamiz.